Assalomu alaykum hammaga. Bugungi darsimizda sizlar bilan qanaqa qilib sun'iy intellekt orqali tez, oson taqdimot tayyorlash yo'llarini ko'rib chiqamiz. Hozirda ko'pchilik eski usullardan biri bu PowerPoint, ya'ni Microsoftning PowerPoint dasturi orqali taqdimot tayyorlab yurishadi. Quyidagi interfeysga ega. Lekin bunda hozirda sun'iy intellekt bilan juda ham oson yo'llari mavjud. Masalan, hozirda ko'pchilik foydalangan usul bu ChatGPT orqali, ya'ni ChatGPTga tashrif buyurishadi va bu yoqda o'zlari taqdimot qilmoqchi bo'lgan mavzuni o'tishadi. Masalan, men taqdimot tayyorlamoqchiman O'zbekiston tarixida Amir Temur. Yozamiz: menga har bir sahifani tayyorlab ber. Taqdimot mavzusi, birinchi slayd qanaqa bo'ladi, qanaqa matn bo'ladi, u joyda hammasini sizga tayyorlab beradi, rasm qanaqa bo'lishini. Mana shu g'oya asosida siz taqdimotni PowerPoint dasturida tuzib ketsangiz bo'ladi. Undan ham oson usul esa Gamma orqali. Gamma app deb qidiramiz. Va mana Gamma Word Presentations deb chiqib kelyapti. Ushbu saytga kiramiz. Kirganimizdan so'ng bizga bu token beradi. Tokenimiz adashimizda 20 ta taqdimotga bemalol yetadi. Start for free ni bosamiz. Va biz ro'yxatga o'tib borishimiz kerak bu joyda. Bu ro'yxatdan o'tish, bu joyda esa kirish. Google orqali kiramiz. Bu yerda qaysi akkauntdan kirsam ekan? Hop, kirib oldik. Yana kirganimizdan so'ng bizga umumiy ravishda 360 ta kredit beribdi. Men ikkitasini ishlatganman bu joyda. Create new da bosamiz. Endi bu joyda esa 3 xil narsa tayyorlashimiz mumkin. AI orqali birinchisi create from notes qanaqa tekst tayyorlashimiz mumkin va bu yerda generatsiya qilishimiz mumkin. Generatsiyani ham nimalar qilishimiz mumkin? Web page, ya'ni veb-sayt, dokument yoki social qanaqadir media tayyorlashimiz mumkin bo'ladi bizga. Bizga taqdimot kerak, o'zbek tilida 10 ta kartadan iborat bo'lsin. Xuddi o'sha mavzu, boyagi sun'iy intellektga ChatGPT dan so'ragan mavzuyimiz. Amir Temur, O'zbekiston Amir Temurning tarixiy o'rni degan mavzu. Bu yoqqa tashlaymiz. Generate bosamiz. Hamma sahifani qanaqa bo'lishi, sarlavhasi hammasi o'zi tayyorlab oldi va pastda biz dizayn tanlashimiz kerak. Mana shu dizayn mayli bo'ladi. Generate bosamiz. Mana ko'ryapsizlar, juda ham tez taqdimot tayyorlab beradi bizga. Rasmlarga uncha e'tibor qilmasalaring ham bo'ladi. Sababi bu rasmlarni almashtirsa ham bo'ladi, chunki bu rasmlar hammasini sun'iy intellektni o'zi generatsiya qiladi hammasini. Aslida xarita bunaqa emas, lekin o'zi generatsiya qilib, uni boshqa generatsiya qildirsalaring ham bo'ladi, mana bu edit qilib yoki o'chirib tashlab. Nima bo'lganda ham taqdimotimiz mana bizga tayyor bo'ldi. Juda ham tez, 5 daqiqa bizga vaqt yetgani yo'q. Va bu joyda endi buni bemalol eksport qilishimiz mumkin. Eksport qilayotganda ham bemalol PDF ko'rinishda bo'ladi, boya PowerPoint kabi, Google Slides kabi yoki rasm ko'rinishda ham bemalol eksport qilib yuklab o'zgartirib olsak bo'ladi.